hurmatli bu tadbir ishtirokchilari, hurmatli ustoz, domlalar, talibi ilmlar, ulug' ajdodlarimizga, ularning merosiga bo'lgan e'tibor va mustaqilligimiz sharofati bilan mana shularni eslab, yod olish, ularning xotirasini eslash bugungi kunda siyosatimizning eng ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Shuning barobarida mustaqillik yillarida mana shu yurtimizning ravnaqi yo'lida, uning ilm ma'rifati yo'lida qilgan xizmatlarini e'zozlash, hurmatlarini bajo keltirish bugungi kunning eng muhim dolzarb masalasi hisoblanadi. Yurtboshimiz ta'birlari bilan aytganda, yurtimizda bugun ma'naviyat va ma'rifat targ'ibi, ta'lim va tarbiya takomiliga berilayotgan e'tibor xalq manfaatlari himoyachisi bo'lgan siyosatimizning eng ustuvor vazifasi bo'lib hisoblanadi. Zero ulug'larimizga bo'lgan e'tibor bu ham ma'naviy, ham ma'rifiy va ta'lim tarbiya jihatidan beminihoya muhim bugungi kun uchun vazifa bo'lib hisoblanadi. Zero biz ulug'larimizni e'zozlash orqali, ularning ilmiy merosini o'rganish orqali vatanga muhabbatni, ilmga bo'lgan rag'batni, xalq ilm manfaati yo'lida xizmat qilishga bu katta bir saboq bo'lib hisoblanadi. Mana bugun bo'layotgan bu tadbir ham ana shu yurtimizda ma'naviyat va ma'rifatga, ta'lim va tarbiyaga e'tiborning bir mujdasi bo'lib hisoblanadi. Biz hurmatli allomamiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning faoliyatlarini eslash orqali o'shining ilmiy meroslariga e'tibor berish orqali mana shu yurtga bo'lgan mehrimizni, o'tganlarimizga bo'lgan bir sadoqatimiz izhor qilgan bo'lamiz. Buxoroy sharifni yetuk shoiri, respublika taniqli Sadriddin Salim Buxoriyni Buxoro uchun, yurtimiz ravnaqi uchun, ma'rifatimiz uchun, diniy diyonatimiz uchun qilgan ishlari ham har jihatdan tahsinga sazovor bo'lib hisoblanadi. Shu jihatdan bugun ularni ruhlarini shod etib, ularning faoliyatlariga, ularning ilmiy asarlariga e'tibor berish bilan birgalikda biz ulardan bir katta saboq olamiz. Mana davramizda bu yerda hurmatli ustozlarimiz tashrif buyurganlar. Hozir sizlarga mana shu ikki allomani hayotlari, faoliyatlari haqida bir ma'lumotlar beradilar. Albatta o'ylaymizki, bu berilgan ma'lumotlar o'zining ma'naviy, ma'rifiy tarbiyasi jihatidan sizlarga yaxshi bir ibrat va saboq bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalomu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar. Hurmatli bu anjumanga uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, aziz talabalar, endi bugun bir xayrli ishni boshlashibdi. Mana Salohiddin domlamizga bu tashabbuslar uchun, Jobir domlamizga katta rahmat. Bu yerda bir ajoyib tadbir boshlanibdi. U ham bo'lsa hammamiz uchun qadrli bo'lgan, hammamiz uchun ko'p ustoz sifatida bo'lgan, hammamiz ularni tanish bilan faxrlanadigan ikki inson to'g'risida bugun bir ehson qilib ularni xotirlash ekan. Ularni biri Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, yana birlari Sadriddin Salim Buxoriy hazratlari. U kishi ham Buxoro uchun, O'zbekiston uchun ko'p xizmat qildilar. Ayniqsa shu din sohasini, ma'rifat sohasini rivojlantirishga katta hissa qo'shdilar. Endi bu yerda manimcha bugun gapirishga haqli albatta men emas, ustozlarimiz, u kishini yaxshi bilganlar bor. Endi navbatni menga berishgan ekan, qo'limdan kelgancha ularni bilganimcha gapirishga harakat qilaman.
Avvalambor bu yerdagi bu tadbirimiz bu yerda o'tirgan talabalarga qaratilgan. Domla ham aytayotgandilar, mana talabalar bundan bir ibrat olishsa, o'zlari uchun bir namuna olishsa degan mazmun bor edi. Chunki hozir bu yerda o'tirgan talabalar hammalari tasavvur qilishsa bo'ladi, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham bir kun shunaqa talaba bo'lganliklarini. Ular ham bir paytlar mana shunday o'qiganlar, mana shu yerlarda, lekin u paytda bunaqa sharoit emas edi, sharoit boshqacharoq bo'lgan, lekin shu madrasada, shu xonalarda yashab, shu ustozlardan dars olganlarini. Bu nima uchun? Kelajakda men ham shunaqa xizmat qilsam bo'lar ekan, men ham shunga erishsam bo'lar ekan, men ham shunga qarab intilsam bo'ladi, xalqimga, vatanim, dinimga shuncha xizmat qilsam bo'ladi degan bir xulosaga kelsak bo'ladi. Endi shayx hazratlarini talabalik davrlariga bir e'tibor beradigan bo'lsak, u kishini qancha tunlarni bezor o'tkazganlari, mana o'zlari ham xotiralarda yozadilar. Otalari Muhammad Yusuf hazratlari ham kelib, u kishiniga bir tarbiyalarda, ta'limda yordamlashaman deb, mana Hazrat Bahouddin Naqshband masjidlariga kelib xizmatda bo'lganlari, kechasi borib u yerda ziyoratga borib, o'sha yerda bir tavajjuh olib, o'zlarini riyozatga qo'yganliklari, yoki endi bu yerda talabalarga o'ziga, ba'zida biz talabalarga aytib qolamiz, o'rtoqlaringizga choy poy damlab berib turinglar, u ham xizmat bo'ladi deb. Shayx hazratlarini xizmatlaridan biri mana shu madrasada o'qigan paytlarda yonlaridagi talabalarni ham qancha xizmatlari bo'lsa, kir yuvishmi, boshqa xizmatlari, tahoratga suv qilishmi, shungacha qilardilar deb ustozlar xotirlashadi. Mana Shayx Aloviddin Mansur hazratlari bir paytlar televizorda intervyu berib aytganlarki, biz u kishi bilan Liviyada birga o'qiganmiz. Kechasi bo'lsa ham, kunduz bo'lsa ham talabalar kelib, u kishidan ba'zi masalalarni so'rashardi. Hatto arablar kelib, so'zlarning ma'nosini tushuntirib bering deb aytishardi. Arablar kelib, u kishidan arabcha so'zlarning ma'nosini, endi bilasizlar, eski arab tili bilan zamonaviy arab tili o'rtasida ancha farq bor. Shunchalik darajada u kishi bilimdon bo'lganliklari. Yana bir nimasi, u kishida endi al ulamo varasatul anbiyoda payg'ambar alayhissalom bekorga aytmaganlar, u kishida o'sha payg'ambarlarga beriladigan juda ko'p sifatlar bor edi. Haqiqatdan ham u kishi haqiqiy payg'ambarning vorisi ekanliklarini bir ko'rinib turardi. Ham hayotda, ham ilmda, masalan talabalik davrlarini yoshlikdan o'sha har xil katta kichik gunohdan saqlab, otalari yonlarida olib yurib, qayerda borsalar katta odamlardan duo olganliklari, talabalik davrlari va talabalikdan tortib muftiylikkacha bo'lgan darajadagi har bitta bo'limni bitta bosib o'tganlar. Talaba, mudarris, undan keyin institut rektorining o'rinbosari, institut rektori, muftiy o'rinbosari, muftiy, shunga o'xshab hamma darajaga yetib borlardi. Oxirgi hayotlarida o'sha payg'ambar alayhissalom qilganlardek hijrat ham u kishiga nasib qildi. Hijratda ham yurib, yana qaytib kelib, yana o'sha hijratdan keyin ham O'zbekistonga kelib, qancha xizmat qilishga, qancha kitoblar yozishga musharraf bo'ldilar. Endi u kishi hozir domla aytganlaridek haqiqiy vatanparvar, vatanni sevadigan inson edilar. Men bir kichkina voqea, balki o'zlari boshqa joyda aytgandirlar yoki yozgandirlar. Toshkent Islom institutida ishlab turgan paytimizda xatmona bo'ladigan bo'ldi va xatmonaga biroz ertaroq keldilarda. Xonaga olib kirdik, ikkalamiz gaplashib o'tiruvdik. Ha, yaqinda men Islomoboddan keldim. Islomobodga taklif qilishibdi Pokistonga, shu Islom universitetini ko'rib keldim dedilar. Keyin yaxshi ekanmi, qanaqa desam, aytdilarki, nima rektor dedilar, o'rtog'imiz, do'stimiz dedilar, meni aylantirib chiqdi. Bu xonaga kirdik, fiqh o'qiyotgan ekan, sharoitlari juda ham ajoyib qilibdi. Narigi xonaga kirsak, aqoida o'qiyotgan ekan, ustozlari ham zo'r, talabalari ham zo'r. Yana bir xonaga kirdik, tafsir o'qiyotgan ekan deb bordim deylar. Aylanib chiqdik. Keyin mandan so'radi haligi rektor, shayx hazratlari nima deysiz,
qanaqa universitetimiz sharoitlari yoqdimi, nima deysiz, fikrlaringiz qanaqa deb so'radi mendan. Shunda judayam yoqdi, judayam ajoyib bo'ldi. Ayniqsa tafsirdan Nasafiy o'qiyotgan ekansizlar, hadisdan Imom Buxoriyni o'qiyotgan ekansizlar, aqoiddan Maturidiyni o'qiyotgan ekansizlar, fiqhdan Imom Burxoniddin Marg'iloniyni o'qiyotgan ekansizlar. Men bu yerda meni vatandosh ajdodlarimning kitoblari o'qitilayotgandan xursand bo'ldim deb aytdim, deyaptilar. Ya'ni u kishiga xohlasalar Makkada, xohlasalar Iroqda, xohlasalar Suriyada, xohlasalar Pokistonda e'tibor, hurmat bor edi, lekin o'sha yerda turib ham u kishi aytaptilarki, meni vatandosh ajdodlarim, meni vatandagi vatanimdan chiqqan allomalarning kitoblari o'qitilyapti dedi, o'sha yerda faxrlandim, deyaptilar. Bu kishidagi vatanparvarlikni bir ko'rinishi. Bunaqa vatanparvarlikni misol qilsak bo'ladi. Mana masalan Imom Buxoriy hazratlari ham chorak asrga yaqin xorijda yurgan bo'lsalar, oxiri keldilar va o'zlarini tuproqlarida. Imom Termiziy ham 30 yilga yaqin, 20 yildan ortiq chet elda yurib, o'qib, dars berib, oxiri Termizda va hazrati ham xuddi mana shu ajdodlarining yo'li ularga ham nasib qildi. Alloh taolo u kishini qilib o'tgan yaxshi amallarini boshlariga soyabon qilsin. U kishi qoldirib ketgan hali sadaqa-i joriyalar, mana yangi kitoblar chiqyapti. Yangi kitoblar shayx hazrat nomlaridan tayyorlangan, hali bosilmagan. Hali bula qancha bo'ladi, o'ylaymiz, umid qilamiz, Xudo xolasa bu kitoblar to qiyomatgacha u kishiga ajrlarini, sadaqalarini, sadaqa-i joriyalarini yetkazib turadi. Va bu yerdan o'tirgan talaba ilmlar ukalarimizdan ham Xudo xolasa kelajakda endi shayx hazratlariga o'xshagan demoqchi edim-u, lekin hazrat Anjir Fag'naviyni bir gaplari esimga tushib qoldi. Aytarkanlar, agar birorta muridim mani darajamga yetsa, men undan rozi bo'lmayman, mendan yuqori bo'lish kerak, derkanlar. Ya'ni bu yerda o'tirganlar ham hazratni darajalaridan o'tib, u kishidan ham ko'proq xizmat qilishni Alloh taolo nasib qilsin. Yurtimizdan yana ko'plab mana shunaqa buyuk allomalar chiqishini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalotu vassalomu ala sayyidina rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuhu. Parvardigori olam, bu o'tirishlarimizni xayrli, barakotli mezoni hasanotimizga tushadigan o'tirishlardan qilsin. Ishtirokchilarimizga, aziz mehmonlarimizga, mezbonlarga, tadbir ishtirokchilariga Alloh taolo ajru azimlar bersin. O'tganlarni xotirlash, ularning aqllariga duoyu xayr qilib turish har bir mu'minning kundalik burchi, vazifasi. Vallazina ja'u min ba'dihim yaquluna robbana ighfir lana va li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya'ni sahobai kiromlardan keyin kelganlar, payg'ambar zamonidan keyin kelganlar nima dedilar? Bizlardan oldin iymon bilan o'tib ketganlarni Robbim rahmat qil deb duoyi xayr qiladilar. Ana shu inshaalloh oyati karimaga imtisol qilib biz ham duoyi xayr qilishlik uchun bu yerga jamoat bo'lib yig'ildik. Xususan alhamdulillah ustozlarimiz, talibi ilmlar, farishtalar bularni xizmatlaridalar. Muallimu mudarrislar, payg'ambarlarni merosxo'rlarilar va xususan xatmi kabir qilgan ekanlar talibi ilmlarimiz, xatmdan keyin duo ijobat bo'ladi. Mana shunday fazilatlar jam bo'lgan soatlarda turibmiz. Shayximiz, hazratimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari haqlarida qancha gapirsak shuncha oz. Oxirgi asrining eng ulug' allomasi, katta olim, Alloh taolo rahmat qilsin. Xuddi shuningdek ustozimiz, domlamiz Sadriddin Salim Buxoriy domla ham nihoyatda ilmga xizmat qilgan, vatanni sevgan, millatini ardoqlagan edilar. Domla Sadriddin bilan yurgan tengdoshlari, do'stlari, shogirdlarimiz domla Sadriddinga Alloh rahmat qilsin, hoji domlaga bir necha sifatlar bor ediki, har bir insonga, xususan talabalarga bu sifat, mudarrislarga bu sifat javob bo'lishi kerak. Birinchisi tinimsiz xizmat, tinimsiz mehnat. Tinimsiz mehnat qilardilar, Alloh rahmat qilsin. Ertani erta demay, kechni kech demay mehnat qilardilar. Bir moshinkalari bor edi. Nima so'rasangiz o'sha qo'lda yoziladigan moshinka.
yarım soatda o'sha mashinkada yozib chiqarib berardilar. Erta keling, bugun vaqtim yo'q edi, sal ushlanib qolaman degan gap yo'q edi. Keyingisi katta o'kishiga yaxshi javob bo'lgan, hammamiz o'rganishimiz kerak bo'lgan sifatlardan tamadan yiroqlik, betamalik. Tamadan nihoyatda yiroq edilar. Kim bo'ladi, farqi yo'q. Agar o'kishiga aytsangizki, o'yizni oldida boraman, mani ishim tushgan sizga, sizni bir joy olib bormoqchiman desangiz agar, yo'lga chiqaman derdilar. Uylaridan taxriban 1 kilometr uzoq bo'lgan Samarqand darvozasiga o'zlari piyoda chiqardilar. Bo'lmasa bizni tushgan, biz o'kishini olib borishimiz kerak, o'kishidan bir ma'lumot olishimiz kerak, kitob olishimiz kerak, betama edilar. Ya'ni uni o'zi ish tushgan, o'zi kessin, men o'ylab ko'raman, bunaqa gap yo'q edi. Mashinadan tezroq yurardilar. Alloh rahmat qilsin, shunaqa xizmat yo'lida yengil harakat qiladigan odam edilar. Keyingisi Alloh taolo o'kishini rahmat qilsin, nihoyatda kamtarin va xoksor edilar. O'kishini xonadonlariga borgan odam, uylariga borgan odam o'kishini kamtarinliklariga, xoksorliklariga bod-bod iqror bo'lardi. Demak, o'tganlarimizni, muftiy hazratlarini, Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini, Shayx domlamiz Sadriddin Salim Buxoriy hazratlarini ijodlari ham, hayotlari ham bizlar uchun namuna. Har bir kunini o'rgansak, har bir varog'ini o'rgansak, koni foyda bo'ladi. Parvardigoro olamdan so'raymiz kim? Barcha o'tganlarimizni, alloma ikromlarimizni Alloh rahmat aylasin. Mana bu tadbirga xatm qilib, Shayx hazratlari nomlaridan, Domla Sadriddin Salim Buxoriy nomlaridan qilingan xatmi Qur'onlarni, ehsonu dasturxonlarni Parvardigor dargohida qabul aylasin. Bizdan keyingi avlod ham hammalarimizni faqat yaxshiliklar bilan xotirlamoqliklarni Alloh nasib qilsin. Va zikrolil insani umrun sani. Odamni xotirlash u uchun ikkinchi umr deydilar. Parvardigor olam iloho umrlarimizni uzoq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hozir bu yerda jamuljam bo'ldik. O'tgan ulug'larimizni, ma'naviyatimiz peshvolari, millatimiz, xalqimiz, din-u diyonatimiz uchun qanchalik jon fidolik bilan xizmat qilgan o'tgan ulug'larimizni, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ana ustozlar hayotlari ibratli hayotlardan to'xtalib o'tdilar. Mana Sadriddin Salim Buxoriy domlo ham ustozimiz ham mana shunday ibratli hayot o'tkazgan allomalaridan edilar. Mana shu Ergash Ochilov degan bir filolog ham domlo adashmasak, o'sha kishining bir iborasi bor ekan, vatanni qanday sevmoq kerak deganda hech ikkilanmay Sadriddin Salim Buxoriyday sevmoq kerak degan iborani aytgan ekan. Dar haqiqat domlo o'sha fadan vatanga fidoyi edilar, yurtga fidoyi edilar. Hamisha iymonni, e'tiqodni, halollikni, poklikni kuylagan zod edilar. Bir kun bir davrada o'tirganimizda katta bir professor, sobiq endi professorlar, o'sha sobiq tuzumdagi professorlar domloga aytibdiki, "Ey domlo, siz nima uchun o'sha ilmiy ish yo'qlamaysiz? Sizga kandidatlik, doktorlik hamma ishlaringiz bor, nimaga yo'qlamaysiz?" desa domlo, "Yo'q, menga kerak emas, bunaqa kerak emas. Men xolis Xudo yo'liga xizmat qilaman. Alloh roziligiga xizmat qilaman. Hech birini domlo aytganidek ta'ma degan narsa yo'q edi. Faqat o'sha xolis Alloh roziligi edilar." O'sha she'rlaridan bularni aksi bo'lar edi. "Na sharaf, na shon istadim, na sadaf, na kon istadim. Bari o'tkinchi shu bois gavhari iymon istadim" dedilar. Shuning uchun hamisha iymon e'tiqodni kuyladilar. Yo'q, shu vatanda, yurtni, Buxoroni shunday kuylaganlarki, hech kim o'kishiday kuylagan emas. Har bir narsada o'sha iymonni, e'tiqodni axtarar edilar. Shu masalan Buxoroi obidalari, shu minora haqida she'rlar yozgan Buxoroning obidalari ming yillardan beri xabar xor bo'lasan, mute bo'lasan, buyukliging unutsang agar. Buxoroning obidalari hikmat irur moziydan inon, buyuklarni buyuk aylagan e'tiqodu irk hamda iymon. Buxoroning obidalari har kun bizga hikmat aytadi, o'tmishni da, kelajakni da biz tomonga olib keladi dedilar. Dar haqiqat inson o'sha o'tmishini, tarixini, o'tgan ajdodlarini yo'lini tutsa, demak, adashmaydi.
Ana o'tganlarni esdan chiqarilsa, ularni ma'naviyatidan yiroqlashsa, demak xor bo'ladi deyaptilar. Demak mana shu tarix Masjidi Kalon, Mir Arab, mana shu yerda qancha o'sha allomalar shu yerda o'qib chiqqanlarini xususan biz eslagan Hazrat Muftiy Hazrat Shayx Muhammad Sodiq shu yerda masalan o'qiganlar mana shu dunyoda mashhur alloma bo'ldilar. Bizlarni ham tilagimiz sizlar ham inshaalloh mana ustodlar duo qiladilar, ta'kidlab o'tganlaridek sizlar ham inshaalloh kelajakda mana shunday xotirlab turgan ustozlar kabi ulardan-da yuqori pag'onalarni ko'tarib millatimiz, dinimiz yo'lida xizmat qilishlariga Alloh taolo sizlarga kuch, quvvat ato etsin.